Assalomu alaykum obunachilar. Mana tayyor pritseplarimiz ham bor. Ko'rishlari mumkin. Bu tarafdan kelsangiz Xorazm Hazorasp bozor tarafdan kelasizlar. Urganch tarafdan ham kelsa bo'ladi. Bu tarafdan kelsangiz Amudaryo ko'prigi yonidan kelasizlar. Dastaka tarafdan, Pitnak tarafdan ham kelsangiz bo'ladi. Drujba deydi. Mana shu tarafdan ham kelaverasizlar. Pritsepklarimizga kelsak, mana bu yerda pritseplarimiz. Bu faqat mol uchun. Ikkita mostlik. Ramalari Schwillerdan. Lacetti balon. Buning bortlari отцинковый, ramalari Schwillerdan, poli 1.6lik qalin лист. Uchalasi ham Schwillerdan qo'yilgan. Tortqichlari uchalasi ham Schwillerdan. Faqat mol uchun. Buning narxi 13 million so'm. Kelishtiradiganimiz 200 ming so'm kelishtiradiganimiz bor. Ro'za Ramazon oyida balon mana shu yerga bitta запаска balon o'rnatib beramiz deganmiz. Mana shu yerga подарка si bor. Запаска balon qo'yib beramiz. Narigi pritsepimizga kelsak, mana taglarini ham ko'rsatib o'taman mana. Taglari ko'rishlar mumkin. Baquvvat qilib yasalgan. Mana bu pritsepimizga kelsak, 3 metrga 1.60, ramalari Schwillerdan, borti отцинковый. Krellar ham baquvvat krel. Lacetti balon. Risollari pritsep risol, traktorning pritsepini risoldan qo'yilgan. Mana taglarini ko'rsatib o'taman. Buning ham narxi 13 million so'm. Kelishtiradiganimiz 200 so'm kelishtiradiganimiz bor. Запаска balon ichida и farkopkasi ichida. Bunga kelsak, bu 9 million so'm bo'ladi. 2 metrga 1.30 razmeri. Bortlari отцинковый, ramalari Schwiller, poli 1.6lik qalin лист bo'ladi. Lacetti balon. Mana. Buni ham ichida 200 ming so'm kelishtiradiganimiz bor. И запаска balon Ro'za Ramazon oyida kelishtiradigan nimamiz bor. Bunga kelsak, bu razmeri 1.40 ga 250, ramalari Schwillerdan, borti отцинковый, poli qalin лист, 1.6lik qalin лист. Pritsep risol mana. И qo'shimcha nimasi bor? Rezinkalari bor mana tagida. Damazning rezinkalari bor mana. Ko'rishlari mumkin. Baquvvat qilib, chiroyli qilib yasalgan. Mana burovoy turba. Mana. 1.5 tonnagacha bemalol yukni bosaveradilar. Mana ko'rishlari mumkin. Buni ham taglarini ko'rsatib o'taman. Mana. Qo'shimcha frujina qo'yganmiz. 1.5 tonnagacha ko'taradi. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Mana. YouTube kanallarimiz ham bor, mana. Bu yerda ham bor YouTube kanallarimiz. Mana. Kimda kim shu pritseplarimiz ma'qul bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Iloji bo'lsa, YouTube'ga kirsangizlar, nimani like ni bosib, podpisatsiya bo'lib qo'yinglar. Iltimos, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.